Men sarmas eng qimmat mashinalarda kezardim eng mashhur restoranlarni. Eng nomdor bo'lay deb O'zbekistonda ko'zlardim eng baran shoh sahnalarni. O'rnidan tura olmay qolganda onam, umuman yura olmay qolganda onam, har bir tomiridan chaqqanida dard, og'riqqa chidolmay qolganda onam, bora olmadim, kechir ey xudo. Qo'ng'iroq ham qilmabman hatto. So'rashganda kasalxonada falonchining onasimisiz? Telefonini bering o'g'ilni chaqiramiz uni o'zimiz. Siz qo'yinglar bolaginamni, tinchim buzmang. Ishi ko'p debsiz. Mingta menday nodon, nomard o'g'ilni o'rnim bosdi bir hamshira qiz. Begonalar bo'lganda davo, qo'ng'iroq ham qilmabman hatto. Borligimda bir donam onam, bahosizim durdonam onam, betob bo'lsam holim so'ragan dard o'chog'im, dilporam onam. Onam joni uzilguncha to, qo'ng'iroq ham qilmabman hatto. Dilni bezar xonangiz bo'lsa, qadrin biling onangiz bo'lsa, sizni kutib og'rib tolmasin, kasal bo'lib yotib qolmasin. Yo'qlab turing kunda 10 marta holin so'rang qayta va qayta. Oqibatni bog'lab iplarga ko'taring siz uni ko'klarga. Haq so'zini aytar bu dunyo, yaxshiliging qaytar bu dunyo. Ortingizda qolib izingiz, ona bo'lar bir kun qizingiz. Bu olamning har naqshi go'zal, charxpalaga aylanar azal. So'zlarimni unutmang do'stlar, xatoyimni qaytarmang sizlar. Eskirmaydi bir ko'hna hikmat, onalarni poyida jannat. Bu qanday dard, bu qanday jazo, qo'ng'iroq ham qilmabman hatto.